Assalomu alaykum farzand ishqibozlari. Farzandlarimiz mana Xudo xolasa yangi joylarimizga ko'chirib oldik. Yayrab yashnab yurishibdi, mana maza qilib uchishib. Hammaga nasib qilsin. Ishqibozlar buni ko'paytiringlar, mana bizga o'xshatib ko'paytirib sotsalaring yaxshi pul bo'ladi. Tuxumi ham to'g'ri tuxumidan qimmat, jo'jasi ham qimmat nisbatan. Juda barakali farzand bular. Bu O'zbekistonda yovvoyi farzand emas, bular Rossiyaning yovvoyi farzandi. Bular ko'payishi yaxshi bularda. Yaxshi tuxum beradi bular. Eng kami 30-40 ta sezonida. Bo'lsa 60-70 ta, 80 tagacha tuxum beradi bular. Farzandlarimiz. Kavkazskiy farzand turi bular. Bemalol boqib, ko'paytirib sotuvga qo'ysalaring daromadi Xudo xolasa yaxshi. Yomon emas. Mana ham bor, shuningcha bor. Boshqa yoqda joyimiz bor, erta bor, uyimizda to'la farzand sig'magan, endi kelyapti, keyin ko'chiryapmiz joylar qilib. Xohlasa hammaga nasib qilsa shunaqa farzandlar ko'paytirib boqishlar. Kimda kim qiziqsa aloqaga chiqinglar, farzandlarimiz qilib beramiz qo'ldan kelganicha. Yo'l yo'riqlar o'rgatamiz, ko'paytirish bularda. Sotishlariga hamma yo'g'i yordam beramiz ko'paygandan keyin. Xohlasa daromadi yaxshi buni. Juda tez ko'payadi bular. Oddiy uy sharoitida bemalol ko'paytirsalar ham bo'ladi bularni. Yaxshi ko'payadi. Bular o'zini urmaydi setkaga, yovvoyilarga o'xshab. Odamning oldida xotirjam yurishadi bular. Donani yeb, suvini ichib, tuxumini tug'ib, ko'payib yuraveradi. Yeyishlari shu oddiy mana aralashma donlar mana. Oddiy aralashma donlar mana bug'doy, makka, har xil donlari bor ichida. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Ishqibozlar bo'lsa lashni ayamanglar. Videoni tarqatinglar maksimalni. Ishqibozlarga yetib borsin. Yangi ishqibozlarga. Ko'rishsin, o'rganishsin, ko'paytirishsin.